it's all about humanity. Salom salom do'stlar, sizlar bilan har doimgidek Quvnoq Baron kanali. Va do'stlar, bugungi video rolikimizda biz Malibu 2 mashinasini tuning qilgani tuning centerga yuboramiz. Videoni boshlashdan oldin do'stlar, sizlarni barchangizni kirib kelgan 2021-yil yangi yil bilan chin dildan tabriklayman. 2020-yilda ushalmagan orzuingiz 2021-yilda ushalsin. Sizlarga omad, baxt hamda sihat salomatlik tilab qolaman do'stlar. Qani videomizni boshladik do'stlar. Do'stlar, biroz hozir tuning centerga borishdan oldin Malibu 2-mizni biroz shaharni kezib chiqamiz. Ungacha sizlarga Malibu'ni tashqi ko'rinishi, salon qismini, ichini ko'rsataman do'stlar. Mana tashqi ko'rinishi do'stlar. Malibu mashinamizni ko'rgan bo'lsangizlar, juda ham sifatli ishlangan ekan do'stlar. GTA 5 uchun Malibu 2 mashinasi. Mana salon qismi do'stlar. Saloni ham juda ham ajoyib sifatli ishlangan ekan do'stlar. Mana o'rindiqlari ham zo'r chiqdi do'stlar. Gap yo'q. Bagajini ko'ringlar do'stlar. Bagajigacha mana teksturalari ishlangan ekan modelimizni. Xullas, endi burilishlarda sinab ko'ramiz do'stlar. Lekin do'stlar, bir narsa, burilganda juda ham og'ir burilyapti mashina. Boshqarishda sal qiyinchilik tug'diryapti do'stlar, to'g'risi. Og'ir boshqarilyapti-da mana bu mashinasi, yengil emas. Tuningga olib borib ko'ramiz do'stlar, shunda tuningni ko'ramiz-da xullas. Mana shu nimalarni o'zgartirsa bo'ladimi ekan? Yengil qilsa bo'ladimi ekan shu boshqarishni? Ana endi tuning centerga olib boramiz do'stlar. Mana shu joyga olib borishimiz kerak. Burilamiz ekan orqaga. Ana ketdik. Bu yerdan kesib chiqamiz. To'g'ridan borsak ham bo'ladi, xohlagan joydan borsak ham bo'ladi, endi kesib chiqamiz yaxshi. Mana ko'rdinglarmi do'stlar, to'g'ridan ketasizmi, chap tomondan ketasizmi? O'zi yo'lni ko'rsatib beradi. Kartada ko'rib turgan bo'lsanglar, mana pastda joylashgan chap tomonda turibdi. Mana mana shu tomondan ham ketsak bo'ladi. Boshqarish juda ham og'ir ekan do'stlar, to'g'risi. Urib olmasam bo'ldi uni boshqarganda. Mana ko'rdinglarmi? Bas shunaqa. Keyin tezligini ham ko'ramiz do'stlar. Shu tuning deganimizdan keyin to'xtaylar. Birinchi mana shu yerda ko'raylik. Tak. Speedometrni chiqaramiz do'stlar. Speedometrni mana chiqardik. Speedometrni do'stlar menyu mod bor, menyu trainer. O'sha orqali chiqarsanglar bo'ladi. Menyu trainerni qana qilib o'rnatish to'g'risida esa mana ikkinchi kanalim do'stlar, Saidxon degan kanalim bor. YouTube'da qidirsanglar, poyezdda qidirsanglar chiqadi. Saidxon deb qidiringlar. O'sha kanalimda menyu trainerni umuman o'zi GTA 5 o'yiniga shu mod o'rnatish to'g'risida batafsil ma'lumot berganman. O'sha kanalimga o'tib obuna bo'lib o'rgansanglar bo'ladi do'stlar. Qani endi tuningga keldik. Yoki bo'lmasa do'stlar, video ostida ham qoldiraman. Endi ko'pchilik agar topa olmay qolsa, video ostida qoldiraman do'stlar. Yangi kanalimni manzilini. Xullas, remontdan boshlaymiz ekan do'stlar. Ye, bu joyni urib olgan ekanman do'stlar. Remont qilamiz. Endi dvigatelidan ko'rishni boshlaymiz do'stlar. Dvigatelni bosamiz.
O 4-cü ürünlə doldurur. Yəni dostlar. Deyəm nömrə. Nömrəni dostlar özgərtirsə olmaydı. Faqat rəngini özgərtirsə olar. Bu yerdə. İndi köpçülük sual verişi mümkün. Qanaqılıb bizə özümüzni özbek nömrəni qoysaq olardı. Uz avto nömrəni qoysaq olardı. Uni dostlar Open Tour degan dastur bor. O'sha dastur orqali mana shu Malibu'ni teksturalarini o'zgartirib, mana shu joyini teksturasi bo'ladi. O'sha dastur orqali o'zgartirib, nima qilsanglar bo'ladi, nomer qo'ysanglar bo'ladi do'stlar. O'sha dastur orqali qilinadi. Uni ham o'zimning yangi Saidxan degan kanalimda ko'rsatib o'tganman do'stlar, aytib o'tganman. Kirib ko'rsanglar bo'ladi do'stlar. Qiyin emas. Keyin balon do'stlar, balonni ko'ramiz endi. Ekskluzivni standartni. Yomonmas. Mavi ham zo'r ekan. Qolganlarini ko'raylik-chi do'stlar. Lowrider. Yo'q, bu bo'lmaydi. Ekskluzivnida Chrome Rim disk. O mashinalar ham zo'r ekan do'stlar. Qop, qoraqlamizda hozir mashinamizni. Yoki mapil etmamiz. Yo, Nexia 2 o'tgan videoda Nexia 2 ni motiv qiluvdik. Endi buni boshqacharoq qilamiz. Ko'ringchi. Albiyam zo'r turadi ekan, do'stlar. Shuni tanlaymiz. Keyin. Tak. Mana ko'ringchi. Yo, bular bo'lmaydi, do'stlar. Biz tak, endi balonni rangi, do'stlar. Mayadir o'zgartirib bo'lmayapti balonni rangini. Mana shu qimmatidan qo'yaylik-chi. O'zgarsa ham, o'zgarmasa ham qimmatidan qo'yamiz do'stlar. Atom. Kim balondan tutun chiqaradigan joy ekan bu do'stlar. Qanaqa rangda bo'lsin deyapti. Ko'k rangda qilamiz. Ko'k. Kim boshqani nima qilamiz endi? Yellow. Yellow svet. Sarıq mı da bu? Sarıqı koreylikçi dostlar. Kim? Okka çıdamlı balon dostlar. Niye basanız? Bunun farı. Zor duradı gemi. Tak. Aşın tanıyımız dostlar. Svet neona. Raspolajenye neonovih trubok. Hamma joyda qilamiz. Bu mashinaning tagida yonib turadi dostlar. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar mana. O'zgaryapti. Oqqa. Hozircha shunda turib tursin. Keyin akraskasini ko'ramiz. O! Dahshat bo'ldi mana shu do'stlar. Izohga hojat yo'q. Mana shu svetni. Qolganlarini ko'rib o'tirish shart bo'lmasa kerak do'stlar, to'g'risi vabshe dahshat bo'ldi. Yaxshi ko'raveraylik-chi. Yo, bo'lmadi, ana shu qora zo'r do'stlar, qora zo'r. Keyin dополнительный svetni ko'ramiz. Bu nimaniki ekan bu? Bu salon qisminiki ekan bu. Bir qora qilamiz, dahshat bo'ldi. Matoyu mi? Yo, yo, bo'lmadi do'stlar, bo'lmadi. Bo'lmadi. Svet detali. Bu qatniki ekan bu. Tyomniy. O'zgardi qat. O'zgarmadi hech qayer. Svet pobitki. Yana nimagadir o'zgarmadi. Mayli, keyingisini ko'ramiz. Braniya. Eng qimmatidan qo'yamiz do'stlar. Braniya. Masalan, mashinani urib olsangiz, chidamli bo'ladi do'stlar. Ezilib ketmaydi mashina. Go'nishni tormozga qo'yamiz. Bu signal shart emas do'stlar bizga.
signal kereyimdi. Ben şuna Lamborghini yoksa pasaytırıp koyalımız, şurup mojinan. Transmisiya. Gona işini etmemiz olsa, gona işini. Soktaydı, nümayın yıkıldım, boldu mu şu? Oyna kanı. Ha, stekla bana pastayken dostu. Tak. Transmisiya, gona işini koyduk, turman attuf. Ha, şunu da koyalımız, stekla. Bu judayam ko'p qora qilsak, salon qismi ko'rinmay qoladi, do'stlar, ajoyib qo'yaveramiz. Bilinar, bilinmas bo'lib tursa, zo'r bo'ladi. Manimcha bo'ldi, do'stlar. Yaxshi bo'ldi lekin. Yaxshi bo'ldi, do'stlar. Gap yo'q mashinamizga. Ye. Nima trap chiqdi bu mashinani tushunmadim. Ana birinchi navbatda do'stlar, hozir mashinamizni balonidan tutun chiqarib ko'ramiz do'stlar. Mana ko'rayotgan bo'lsangizlar, sariq aralashgan yashil ekan. Vo. Bu dahshat. Bir yo'lga chiqib olsak uçurtırıp koyalımız maşinamızı. Barbar başkarışta özgarış bu yani yok dostlar. Torsun ay doğru istegi. Malibu'nu başkarış kıyın egin bu tabi şu. O tizi. Oh. İyi. Ana. Kordilam dostlar. Jüdyem katta zarar yetken yok. Çünkü Branya'nı maksimal yıkıp koygandik. Bir qoyil. Dahshat do'stlar, tezligini ko'rgan bo'lsangizlar 200 ga chiqdi pashti. Shu 180 atrofida bo'ldi mana shu tezlikni. Yana bir ko'ramiz hozir. Yaxshi. Shu mashina chiqmasa-da oldimdan. Mashinamizni remont qilib olaylik. Rasvo bo'ldi bo'lmasa. Maşine yok çayı ot alışımız gerek de bize. Tekiz, hiç kim kalakıp vermeydi gen. Koreylikçi bana şu çayla. Oo yakşı, maşine çıkmasa bu gene. Çıkma aldım lan çıkma. Çıkma o yakşı, 200'ge çıkaramız, davay. Oo 205, yakşı. Bana şu makin çıkardı dostlar. Ya, ahırında barbar paçak kıldım. Çok kıldım maşinanı. Dersi dostu. Yaşı oldu yol bok gitmedi. Yamanmaz dostu. Branya'nın küçüğüyle gidem de dostu. Maksimal nefi gendim ucuna bana şuna kadar Cüdyem katta zarar yetkeni yok maşinamızga. Doğru mu? Oh Jeep. Kat kaldı yok Malibu'nu korup. Yana bir marta, yana bir marta. Qani 200 dan oshirmagan qani. Qoch. Yo, mashinadan uchib ketdim do'stlar. Xullas do'stlar, bugungi videomiz ham sizlarga yoqqan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar. Qo'llab-quvvatlab like bosish esingizdan chiqmasin do'stlar. Sizlar bilan Baron kanali bo'ldi. Keyingi video roliklarimizda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'linglar.